düşünmedim. Kapıdan sen iflas. Yerim kimleyle çıkma gene. Oşanda sen balayını qaytib olish uchun qabristonga bormadingmi? Qo'y boring qo'limni. Shoshmagin. Shoshib turibman, qo'limni qo'yib yuboring. Tilanchilik qilishga majbur bo'lgan paytimda-chi? Unda qayerda edingiz? Sadbar opa, yaqinda Halimaga sovchilar kelgandi. Ja, bir-birlariga boshqacha tikilib qarashlari. Endi olinglar dasturxonga qaranglar. Sadbarxon, oling. Olinglar, yeb o'tiring. Oling siz ham. Nuriya, tezroq to'y tugasa-yu, kuyov bilan gaplashsam. Bola canım takdirini undan sorasam. Yaxshi misan? Mazang bo'lmayaptimi? Yo'q, men yaxshiman. Olinglar, dasturxonga qaranglar, mehmonlar. Voy, qarang. Oy parçadek keldi. Tortdimmi? Rahmat, baraka toping qizim, rahmat. Keliningiz juda ham chiroyli keldi. Chiroyli to'y bo'ldi-da, ko'z tegmasin baxtingizga. Yashirsizlar, sizlar rohatini. Yuri qiz bo'lib keldilar-da bular. Qizlar yo'q edi, mana qirili bo'lsin, qilishsin, har doim yuzimizni yorug' qilishsin. Oxirigacha baxtli bo'lishsin. Ko'z tegmasin baxtingizga. Ko'z tegmasin seninga. Baraka toping. Yeb o'tiringlar, mehmonlar. Rahmat. Ha, rahmat, rahmat. Olinglar, olib o'tiringlar. O'zingizlar ham olib o'tiringlar. Oling, oling. Olinglar, olinglar, olib o'tiringlar. Ha, olyapmiz. Sadbarxon, yaxshi yuribsizmi o'zingiz? Ha, yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Hammasi yaxshi. Yo'q, o'zingizlar charchamadingizmi, Xudoxon? Oy, toy chog'im mana. Oyjon. Assalom. Ha? Men akam bilan kinoyimni oldilarga olib kiring. Voy, assalom. Albatta olib kiraman akimdan kinoyimni oldiga. Hozirchi mehmonlarga xalaqit bermasdan o'rtoqlaringiz bilan o'ynab turgin, xo'pmi? Hali olib kiraman o'zimni toychog'im. Xo'p. O'zim aqlli bo'lam. O'zim o'rgilay senlar. Ure, akam kuyov bo'ldilar. Ure, akam kuyov bo'ldilar. Ure, ure. Buncha shirin bu bola. Asal bola. Buncha asal bola bu. Voy. Ha, mana yaxshimiz, rahmat. Choydan oling. Keling, uzatib yuboraymi, oling. Nuriya. Menga qara. Nuriya. Juda ham aqlli, sho'x bolacha ekan. Qara, ko'z tegmasin. Juda asal bola. Ilohim, ko'z tegmasin. Turaqo. Isming nima? Nuriya, turaqo. Sattorjon. Nima dedim senga? Bolajon, boraqo. Bor, o'ynab turgan asal. Juda ham aqlli, chiroyli bola ekan. Ko'z tegmasin, katta yigit bo'lsin. Ha, ilohi aytgan. Nuriya, turaqo. Ha, umrini bersin ilohim. Boraqo jonim, o'ynab turgan azgina. Yaxshi, turaqo. Aqlli bo'ladi. O'tiringlar. Yaxshimisan? Tuzimisiz, Nuriyaxon? Sadbarxon. Ha, endi to'ylarni charchog'ida o'tib ketadi. Ha, ha.
Ha, indi to'yda odam charchaydi-da. Ha. Qani olinglar, dasturxonga qarab o'tiringlar, olinglar. Rahmat, rahmat. Xo'p. Olinglar, yeb o'tiringlar. Muborak bo'lsin. Voy xudoga shukr. Mana uyimiz to'lib qoldi. Kelinni bag'rimga olib keldim, qizimni. Voy, nimasini aytasiz? Xudo mana qizim berdi, o'g'illarim ketdi. Ilohim qo'shaqarib yursin. Muborak bo'lsin, ilohim. Olinglar, yeb o'tiringlar, olinglar. Ama Jonas, bunda gaplashib o'tirsangiz-chi? Baxtingizni ko'rib suyunib o'tiribman-da. Rahmat, rahmat. Yoshlar baxtli bo'lishsin. Olib o'tir. Olinglar, yeb o'tiringlar. Mana to'y deb to'ylanib o'tkazib oldik. Mana xudo xolisi. Kiyimlarni yarashgani. Ilohim baxtli bo'lishsin. Kelinlik baribir bo'lsin. Xudo xolisi keyingi yillarga beshik to'ylar. Ilohim, ilohim. Ilohim, yaxshi niyatingizni yeting. Ay, sattor jonam, qotdi yigit bo'lsin, ilohim. İlahım. Olinglar. Olinglar. Xo'p, xo'p, rahmat, olyapmiz mana. Xush kelibsiz. Qani Sadbarxon, hech narsa yemayapsiz-ku, oling dasturxonga qaranglar. Nuriyaxon, tortinmanglar, olinglar. Olinglar. Olib o'tiringlar. Zerikdingmi bolam? Voy meni tochog'im. Meni bolam. Zerikib qoldim, ha? Istaysanmi? Men seni dadang oldiga olib chiqaman. Istaysanmi? Ha, istayman. Dadamni sog'indim. Unda? Yur, dadang oldiga olib boraman seni. Qani ketdik asalim meni. Yura qol, tochog'im. Dadasi? Biz keldik. Yaxshi dam olyapsizmi? Ha. Yaxshi. Ozodbek sizni juda ham sog'inib ketdi. Ozodbek, o'g'lim. Men ham seni juda ham sog'indim. Zarnigor, vaqtida olib keldingda. Ozodbek, dadangga salom bermaysanmi? Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom, o'g'lim. Yaxshimisan, o'g'lim? Hech qarding og'rimayaptimi? Qorning och qolmayaptimi? Yo'q, dada. Hech qayerim og'rimayapti. Oy, menga shirovqatlar qilib beryaptilar. Shunaqami? Baraka topsin, oyis. Ya, dadasi. Xormasilla, usta aka. Assalomu alaykum. E, va alaykum assalom. Bor bo'ling. Charchamayapsizmi? Yo'q, ishni endi boshladik-ku, charchash qayoqda. Aka, agar sir bo'lmasa, qayerliksiz? Menmi? Men Qashqadaryodan. Ha. Mana shaharga kelib, tirikchilik qilib yurganimga 2 oy bo'ldi. Tirikchilik yaxshi bo'layotgandir-a? Bo'ladi, nasibaga yarasha bo'lib turibdi. Bir kun unday, bir kun bunday. Nima ham deysiz endi? Amallayapmiz-da. Mayli, yaxshi ishlang. Xo'p. Agar u bu narsa kerak bo'lsa, tortinmasdan so'rayvering, xo'p? Xo'p, xo'p, bo'ldi. Rahmat. O'yinchoq yoqdimi bolam? Ha.
Yaxşı. Dadası? Ha. Nima deysan? Dadası Robiya ancha yildan beri shu hovlida ishlaydi. Uni kimligini, qayerdan kelib qolganini bilmaysiz-ku? Oilaviy sharoiti qanaqa? Hech qiziqib ko'rganmisiz? Uni Mardikor bozordan ishga chaqirtirgandim. Oydin uni juda yaxshi biladi. Mana shuncha yildan beri halol ishlab kelyapti. Oydin behush bo'lib yotganda unga mehribonlik qildi. Bilsang, Ozodbekka birinchi marta ko'tarib kelganda bag'irlab yotgan chaqaloq edi. Robiya darhol qo'limdan olgandi. Xuddi o'z bolasidek mehr bilan parvarish qildi. Betob bo'lganda tunlari bilan uxlamay chiqqan. Kasalxonalarda o'z bilan olib yotdi. Men bolani kasalvandligini bilib qolsa, bu yerda ishlamay ketib qoladi deb o'ylagandim. Xayriyat bizni tashlab ketgani yo'q. Ha endi yaxshi haq to'laganingizdan keyin tashlab ketmaydi-da? Zarnigor. Seni yaxshi insonga aylanganingga juda ham ishongim kelyapti. Chunki men og'ir kasalman. Mendan keyin Ozodbek beginalarni qo'lda emas, o'z onasini qo'lda katta bo'lishini xohlardim. Mendan kechirim so'raganing uchun, yalinganing uchun seni kechirdim. Ish qilib yo'g'a ko'nglimni qoldirmaysan deb o'ylayapman. Dadasi, men o'zgarganman. Avvalgi zarnigordan asar ham qolmagan. Menga ishoning. Men qamoqxonada yashab, yaxshi bilan yomonni, harom bilan halolni ajratib oldim. Bilasizmi, o'tmishdagi qilgan xatolarimdan o'zim ham nafratlanib ketaman. Menga o'g'lim bilan sizdan boshqa hech kim kerak emas. Sizlar meni baxtimga sog'-salomat yashaysizlar bo'ldi. Zarnigor, gaplaring roz bo'lsa, men bundan buyog'iga xotirjam yashayman. Tushunyapsanmi? Men aslo og'ir kasal bo'lib qoldi deb o'ksinmagin. Bankda yetarli mablag'larim bor. Sen ham ishlamay, faqat o'g'limizga qarab o'tirishlaring uchun barcha sharoitlar bor. Bilaman dadasi. Lekin sizni na pullaringiz, na davlatingiz kerak emas. Qolgan umrimni faqatgina oilam uchun bag'ishlamoqchiman. Men chiroyli yashamoqchiman. Beayi parvardigor deydilar sarnikor. Iltimos. Shu holingcha qol. Iltimos. Ozodbek uchun munis ayol bo'lib qol. Dadasi, internetda nimjon bola uchun bir yaxshi ta'sir qiladigan dori haqida ma'lumot o'qigandim. Ozodbekka o'sha dorilardan olib bersak, dadasi, yaxshi bo'larmidi? Maylimi? Agar albatta yo'q demasiz. Nega yo'q derkanman?
ertaga yo'q buyurtma ber. Axir bor davlatlarim sizlar uchun-ku. Pul bor. Nima muammo bo'lishi mumkin? Narx qancha ekan? Faqatgina o'zimizning pulda emas. Dollarda sotilyapti. Zarnigor. Tortmani ochgin. O'sha yerda 100 talik dollar bor. Qaysi? Birinchisi nima? Qarab ko'r unisini, bunisini. 100 talik. O'sha yerda 100 talik, 50 taliklar bor. Ha, bor ekan. Qaysi birini oling? 100 taligini olvor. Mana. Bir yerde 400 dolar kam ki o. Hani başkattan sanıp koruyucu. Xo'p. Yok. Yana kam çıktı. Belki siz qo'yayotganingizda adashib hisoblab qo'ygandirsiz. Men ko'r bo'lsam ham xotiram juda yaxshi. Adashishim mumkin emas. Tortmaya qarab ko'r. U yerda yana bir pochka 50 talik bo'lish kerak. Xo'p, hozir. Mana bor ekan. Ber. Boya Robiya ustalar uchun pul kerak degandi. Shu pochkadan bergandim. O'sha uchun sanaganman. Bu to'g'ri chiqyapti. Menga qarang dadasi, men qayerdan bilaman? Pullar qayerda turadi? Qancha ishlatiladi? Meni xabarim bo'lmasa. Nima, dadasi? Mendan shubhalanyapsizmi? Iltimos, mendan shubhalanmang. Menga Robiyani chaqirib kel. Dadasi, sizdan iltimos. Bunaqa mojarolarni Ozodbekni yonida gaplashmaylik. Bolani ongiga ta'sir qilishi mumkin. To'g'ri aytasan. Bolani olib chiqib ket. Yur o'g'lim. Mashinani olgin. Xo'p. Hozir dadasi chaqirib kelaman. Keling, ovqatlanib oling. Sovib qolmasin. Oshmi? Ha, osh. O'zing qildingmi? Ha, o'zim. Sen oshini juda sog'inganman-da, Robiya. Oling, yeng, sovib qolmasin. Robiya. Qizim qayerda? Uni juda ham ko'rgim kelyapti. Ko'rib nima qilasiz? Hozir xola o'qish bilan band. Uni fikrini chalg'itmasangiz yaxshi bo'lardi. Robiya, sizlarni endi topdim deganda qanday qilib qizimni ko'rmayman, ha? Iltimos, bir marta ko'ra qolay. Assalomu alaykum, ojon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Qizim, ichkariga kir, kiyimlaringni alishtirib chiq, hozir ovqatingni suzib beraman. Bo'laqa, boraqa. Xo'p, bo'ladi ojon.
Halima Xon. Labay. İş qilib rejamizni opizga sezdirib qo'ymadingizmi? Yo'q, oyijon, sezdirmadim. Sizlarni qo'shnimiznikiga to'yga ketishyapti. Sayful akam ishdan kech qaytadilar dedim. Bir o'zimman, bemalol kelib o'tirib keting dedim. Ha, yaxshi. Ham kechqurun bir o'zim qolmay degandim. Ha. Juda ham yaxshi qipsiz, kelin poshi. Endi gap bunday. Opangiz bilan gaplashib o'tirganingizda to'satdan meni o'g'lim sizlarnikiga kelib qoladi. Siz biror narsani bahona qilasiz-da, eshikni opangizga ochtirasiz. Uyog'ini o'g'limga tushuntiraman. Shu bahonada bir-bir bilan tanishib olishadi. Ayjon, ammajon, menda bir fikr paydo bo'ldi. Xo'sh, opam kelganlaridan keyin. Ha. Akamlar kirishlaridan avval menga telefon qilasizlar. Ha. Qo'shnimiznikiga oyijon chaqiryaptilar. Shunda chiqib kelaman. Siz Sattorjon bilan o'tirib turing deb chiqib kelaman. Ha, yaxshi o'ylabsiz. O'qimishli kelinimdan o'rgilay. Juda yaxshi o'ylab topdingiz. Bo'lmasam, shunday qilamiz, kelin poshi. Bo'lmasa, ammajonisi, biz hozir uydan ketaylik. Hali zamon Nuriyaxon kelib qoladilar. Opangiz kelishlari bilanchi Sayfulloga qo'ng'iroq qilib chaqirasiz. Biz bu yoqdan kuyov bolani yuboramiz. Xo'p bo'ladi, oyijon. Hammasi siz aytganingizdek bo'ladi. Bo'pti, qani bo'lmasa. Iloha amin, tan sog'lig'i xotirjamligini bersin. Ilohim, 2 yosh qo'shiq arisin. Ilohim, ilohim. Kelin poshi, siz Sattorjonga qarab o'tiring, xo'pmi? Xo'p. Yura qoling, ammajonisi. O'g'lim, Sattorjon, kela qol. Ke. Qorni ochmadimi? Yo'q, qornim to'q. Biror narsa yeysanmi? Shirinlik pishirib beraymi senga? Yo, yemayman. Ana o'g'lim. Xolajoni ham keldilar. Yuring, eshikni ochamiz. Charchamayapsiz, mamaki? Neke kızım? Yaxşı mısan kızım? Rahmat, amaki. Ha. Okuşların yaxşı mı? Ha, yaxşı. Amaki, ustachilik hunarını qayerdan o'rgangansiz? Kızım. Bu işlerini men bolaligimdan beri qilib kelaman. Endi bizni paytimizda odamlar imoratlarni o'zi qurardi-da. O'shanga men ham otamga yordamlashib o'rganib olganman-da. Hozir bo'lsa, odamlar arzimagan ishga ham ko'chadan usta chaqirishyapti. Biz yoshligimizda o'zimiz ishlardik. Ishingiz og'ir ekan. Qizim, sen ham tikuvchilikkami yoki pishirishkami biror hunarga qiziqasanmi? Ha, qiziqaman. Menga qolsa maktabni bitirib, hunar egallamoqchiman. O, yaxshi. Ishlagim kelyapti. Lekin oyim o'qiysan, kollejni bitirib, oliygohga kirasan deb qo'ymayaptilar. Endichi qizim, oying to'g'ri aytibdi. Sen o'qishing kerak, bilimli bo'lishing kerak. Oliy ma'lumotli bo'lishing kerak. Ana o'shanda hayotingda ham qoqilmay yashaysan, yaxshi yashaysan. Ayniqsa til o'rgansang, borgan joyingda ishing topib ketasan. O'qigan odamni, ayniqsa mana shu chet tilini bilgan odamni hamma joyda hurmati baland bo'ladi, qizim. Amaki, siz o'qimaganmisiz? O'qimaganman-da, qizim.
Mana endi o'sha paytda ota-onam o'qishga qiziqtirmagani uchun ota-onamdan xafaman. Mana shu o'qimaganim uchun ham mana shunday ishlarni bajarib yuribman-da qizim. Nega xafa bo'lasiz amaki? Ustachilikni nimasi yomon? Hamma odamlar o'qimishli bo'lib ketsa, ustachilik ishlarini kim qiladi? To'g'ri qizim, bu gaping ham to'g'ri. Lekin qizim, bilasanmi? Hayotda o'qish ham kerak-da. Hunarni ham bilsa, ham bilimli bo'lsa, shunda yaxshi bo'ladi-da. O'shanda o'zi ham yaxshi yashaydi qizim. Nihola, nima qilib turibsan? Tezda kirib darsingni tayyorla. Bo'laqa. Bo'ldidim. Ko'rdingizmi amaki, qachon qarama dars qil, dars qil, kitob o'qi deyaveradilar. Nihola, qo'yaver qizim, xafa bo'lma. Sen oyini aytganini qil. Tushundingmi? Sen aytganini qilaver. Jaqinasa men o'zim hali oyinga tushuntirib qo'yaman. Xo'pmi? Xo'p. Charchamay amaki. Yaxshi bor qizim. Bo'l. Xo'p oyi. Sizdan iltimos qilaman. Har xil gaplar bilan bolani miyasini zaharlamang. Men miyasini zaharlayotganim yo'q. Ko'ngliga qarab gapiryapman. O'zing nega u bolani kitob o'qishga majburlayapsan? A u hunar o'rganaman deyapti. Xo'p, hunar o'rgangani bilan nima foyda? Qiziqqani bilan nima foyda? Hunar o'rganishiga qarshi emasman, lekin bilim olsin, o'qisin. Oliygohda ta'lim olishini xohlayman. Mayli, o'qisin, lekin majburlab o'qitib bo'lmaydi-da, Robiya. Men ko'rmagan yaxshi kunlarni qizim ko'rsin deyman. O'zim yetishmagan orzu-havaslarimga qizim erishsin deyman. Ilohim, niyating yet. Lekin bilib qo'y, agar peshonasiga yozilmagan bo'lsa, baribir o'qiganning foydasi yo'q. Shuning uchun hunar o'rgangan ma'qul. Hunar ham o'rgansin, ham o'qisin. Xo'p. Charchamang. Rahmat, Robiya. Ke bolam. Oy. Yaxshimisan? Hech qayering og'rimayaptimi? Yo'q. Tuzukmisan? Opa, sizga necha marta aytaman, bolam demang deb. Voy, nega qo'rqasan? Ha nima, uyda hech kim yo'q-ku? Tilingiz o'rganib qolgandan keyin birovlarning oldida ham bexosdan og'zingizdan chiqib ketadi. Bo'pti-bo'pti. Ayniqsa qaynonam eshitsa, nega bolam deyapti deb hayron bo'lmaydilarmi? Ha, bo'pti bo'pti, boshqa aytmayman. Ke bolam, yaxshilab bag'rimga bosib olay. Bo'pti, men choy damlab kelaman. Yo'q, ovora bo'lma. Men sizlarni ko'rgani keldim, choy ichgani kelganim yo'q. Nega unaqa deysiz, opa? Bozordan charchab kelyapsiz. O'zing yaxshimisan, singlim? Uy yumushlariga qiynalmayapsanmi? Xayriyat, kelganingizdan buyon faqat bola bilan ovorasiz. Moyi. Endi sizga kerak emas mammo deb hayron bo'ldim. Xafa bo'lma, singlim. Farzandni o'z yo'li bor, jigarni yo'li boshqa. Uy. Hozir sizga choy qo'yib beraman. Opa, bozorda nima gaplar? Yesam. Sayda baqa aytib keldilarmi? Ha, kecha qaytib keldi. Bechora o'g'liga velosiped olib beraman deb ketgandi. Qo'shnisi kasalxonaga tushib qolgan ekan. Bor puliga o'shanga dori-darmon olib beribdi. Shunaqa. Shuncha qiynalib ishlab topgan puliga-ya. Mayli. Betob odam
begina bo'lmaydi. Yaqin mahalladoshi ekan. Sayda pamga ham qiyindi. Men yaqinda stipendiya olaman. Sayda pamga ham ozgina beraman. O'g'lini velosipediga qo'shadilar. Voy jinni voy. Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing? Nima qildi opa? Men ham savob chiqigim keladi. Menga qara. Endi seni boshingda ering. Qaynona qaynotang bor. Ularni ruxsatsiz yerdagi cho'pni ham boshqa joyga olib qo'yishing mumkin emas. Stipendiya olishing bilan qaynonangni qo'liga topshir. Istasa o'zingga qaytarib berar. Xohlasa olib qo'ysin. Aslo surishtira ko'rma. Usti boshing bud, qorning to'q bo'lgandan keyin senga pulni nima kerak bora? To'g'ri aytasiz. Shular xayolimga kelmabdi, qarang. Opa, shunaqa o'rgatib turing-da bilmaganlarimni. Bo'ldi. O'rgatib turamiz. Buni ochib beringmi? Ochib beringmi? Ke. Eshitaman? Labbi oyijon. Hozir ochib beraman. Qara. O'. Zo'r ekan. Yeysanmi? Xo'p bo'ladi, hojon. Xizmat bormidi? Bo'ldi, hozir chiqaman. Yana yeysanmi? Qaysini olib bering? Anonisinimi? Ha, opam keldilar. Xo'p, hozir chiqaman. Opajon. Ha. Qo'shnimizning uyida to'y bo'layotgandi. Shunga oyijon chaqiryotdilar. Qanaqadir xizmat bo'lsa qarashib kelaman. Shunda boraman-u qaytaman. Siz satorjon bilan o'tirib turing. Bo'ldi, bo'ldi. Faqat tezroq chiqqan. Xo'pmi? Jonim bilan o'tiraman. Lekin kech qolmagin. Xo'p. Bo'pti. Men ham ketishim kerak. Xo'p. Menga qara. Nima o'yin o'ynaymiz? Bu o'yin o'ynash yaxshi ko'rasanmi? A? Nimaga gapirmayapsan? Voy. Kimdir keldimi? Qani. Yurchi. Ko'raylikchi kim keldi ekan. Yur, chiqamizmi? Mumkinmi? Senmisan, Zarnigor? Ha, menman. Kira ber. Yaxshi, yotibsizmi? Biron nima kerak emasmi deb kirgandim. Yo'q, kerak emas. Ozodbek nima qilyapti? O'g'lingiz o'yinchoqlarini o'ynab o'tiribdi. Juda ham aqlli bola bo'lyapti-da. Bilasizmi, ranglarni ham hammasini ajratyapti. So'zlarni esa dona-dona talaffuz qilyapti. Xuddi o'zingizga o'xshagan aqlli dadasi. Men aqlli deb o'ylaysam, Zarnigor. Bo'lmasam-chi, dadasi? Dadasi. O'tmishdagi gina qudratlarni unutib, mana yarashib ham oldik. O'g'limiz ikkalamizni quvonchimiz, borlig'imiz. Endi ikkalamizni maqsadimiz bitta. O'g'limizni eson omon voyaga yetkazish. Dadasi, nega yana oilamizni mustahkam qila olmaymiz? A, dadasi? Men bilasizmi, avvalgidek siz bilan er-xotin bo'lib yashagim kelyapti. Men bilan qaytadan turmush qurish istayapsam, Zarnigor. Axir meni ko'zlarim ko'rmayapti. Zarnigor, tushunsang-chi. Axir meni ko'zlarim ko'rmayapti. Avvaldagidek savlatim, obro' e'tiborim qolmagan. Esingdami? Sen bilan katta-katta davrlarga borardik. Hammasi seni xo'jayinning xotini deb to'rga chiqarib o'tkazishardi. Ha, esimda.
Hammasi ko'z oldimda turibdi. Lekin dadasi menga bunaqa shohona hayotni ham, izzat e'tiborni ham umuman keragi yo'q. Men shu hovlida tinchgina siz bilan o'g'lim bilan birga yashashni xohlayman. Ozodbek hali bola, hech narsani tushunmaydi. Ertaga katta bo'lganda nega onam bilan otam bir-birlariga xuddi begonadek munosabatda bo'lishyapti deb hayron qolmaydimi? A, dadasi, yoki nima? Unga meni o'tmishimni so'zlab bermoqchimisiz? Nega endi o'limga? Sen haqqingda yomon gaplarni gapirishim kerak, zarnigor. Men Ozodbek dili vayron bo'lishini istarmidim. Unaqa xayollarga borma. Ko'nglingni xotirjam qilaver. Sen Ozodbekka ko'z oldida faqat mehribon, yaxshi ona qiyofasida namoyon bo'lasan. U kelajakda yaxshi insonlar farzandiman deb, falagim toza deb hech qanaqa gumonlarsiz bemalol yashaydi. Nimjon bo'lsa-da hech narsadan kam ko'zsiz yashaydi. Xudoga shukr, o'lim hamma narsasi yetarli. Men davlatim uni umrini oxirigacha yetadi. U bir umr nafaqat moddiy taraflama, ma'naviy taraflama ham bekam ko'z yashaydi. Dadasi, iltimos turmush quraylik. O'g'limizning baxti kelajagi uchun. Bir oila bo'laylik. Mayli, Zarnigor. Sen shuni istayotgan ekansan, nikohdan o'tamiz. Faqat menga yana ozgina muhlat ber. Hayllarimni yig'ishtirib olishim kerak. Xo'p bo'ladi dadasi. Xo'p bo'ladi. Siz nima desangiz, men hammasiga roziman. Yonimda qol desangiz qolaman. Ket desangiz ketaman. Aytgandek, Zarnigor. Usta ishlayaptimi? Ishlayapti. Lekin dadasi, bir narsaga hayron qolyapman. Usta bilan Robiyani orasida nimadir bor. Bu nima degani? Ustani Robiya olib kelgan. Meni ko'zlarim ko'rmasa. Robiyani o'zi uni ishiga ko'z quloq bo'lib turibdi. To'g'ri, ustaga Robiya ko'z quloq bo'lib turibdi. Lekin rosa ko'p gaplashyapti. Hayronman, nimalarni gaplashyapti. Zarnigor, oldimda ko'p qolib ketding. Ozodbekni yolg'iz qoldirib kelding. Bor oldiga. Uzr dadasi. Siz bilan maza qilib gaplashganimdan o'g'limni unutib qo'yibman. Uzr. Hozir ketyapman. Robiyaga ayt, menga choy olib kelsin. Xo'p bo'ladi dadasi, xo'p bo'ladi. Aytgancha, Robiya bilan usta, ular er-xotin ekanligini bilishingizni bilmagandek tuting o'zingizni. Balki bularni o'ylab qo'ygan rejasi bordir. Bo'lishi mumkindir. Mayli dadasi. Sattorjon, qalaysan? Yaxshi. Katta yigit bo'lib qolsan-ku? Keling. O'tiring. Ana.
bu uyunu kattaları qayoqqa ketishgan? Ha, qudamni qo'shnilar to'y qilayotgan ekan. Ko'rgan bo'lsangiz, naryodagi hovlida. Men singlimni ko'rgani kelgandim. Yaxshi qipsiz. Toki siz yangi xonadonga ko'nikib olguncha tez-tez xabar olib turganingiz yaxshi. Hozir chiqib qolsalar kerak. Men shu yerdan o'tib ketayotgandim. Tog'am bilan kenayimni bir ro'y ko'rib ketay deb kelgandim. Sattorjon, sen yaxshimisan? Katta bola bo'lib qolsan-ku, a? Bu shunaqangi yaxshi. Aqlli bola bo'lgan. Ha. Bunaqa bola dunyoda topilmasa kerak, a? Juda ham bolalarni yaxshi ko'rar ekansan, Nuriyaxon. Ha. Bolalarni juda ham yaxshi ko'raman. Sizga bitta savol bersam xafa bo'lmaysizmi? Xafa qiladigan savol bermasangiz kerak. Bemalol so'rayvering. Nega shu paytgacha turmushga chiqmagansiz? Eshitgan bo'lsangiz, meni singlim Halimadan boshqa hech kimim yo'q. Ota-onamizdan erta yetim qolgach, buvimni qo'lida tarbiyalandik. Buvimdan keyin singlim uchun ham ona, ham ota bo'ldim. Uni o'qitaman. Uzataman degunimcha vaqt o'tganini bilmay qolibman. Endi esa fikr xayolim tirikchilik bilan. Sir bo'lmasa, ish joyingiz qayerda joylashgan? Nega so'rayapsiz ish joyimni? Juda qiziqyapman-da. Men Mardikor bozoriga chiqaman. Yo'g'e. Rostdan Mardikor bozoriga chiqasizmi? Ha. Mardikorman. Ko'proq pul topaman deb shu yo'lni tanladim. Endi esa bu yo'ldan chiqib keta olmayapman. Ish mobaynida istaysizmi yo'qmi? Og'ir yuklarni ko'tarishga to'g'ri kelib qoladi. Shunaqa vaziyatlarda qiynalib qolmaysizmi? Shuncha xotin qilayotgan yumushlarni nega men bajara olmas ekanman? Endi to'g'ri ish yuzasidan turli odamlarga duch kelasiz. Ba'zilari muruvvatli insonlar, hurmatimizni joyiga qo'yib, kelishilgan narxdan ham ko'proq pul berishadi. Ba'zilari esa ular haqida gapirgim kelmaydi. Endi hammaga o'zi insof bersin. Bilasmi? Meni ishxonamga farrosh kerak. Ish unaqa og'ir emas. Undan keyin ish xodimlarim uchun oshxona tashkil qilmoqchi edim. Tushlik vaqtida ishchilar tarqab ketishmaydi. Ishxonani o'zida ovqatlanishlari uchun sharoit qilib bermoqchiman. Osh ovqat qilishga o'quvingiz bo'lsa kerak? Albatta bor. Bolaligimdan ovqat pishirib o'rganganman. Buvim rahmatli pazanda ayol bo'lganlar. Ovqatlarni hammasini o'rgatganlar. Juda yaxshi bo'ldi. Bo'lmasam sizni ertaga ishxonamda kutaman. Ikki ishchini ishini sizga topshiraman. Maoshi ham shunga yarasha bo'ladi. Ish qiyin emas, ayol kishi qiladigan ishlar. Borasmi? Ishlayman. Ha, albatta boraman. O'zi doimiy ish qidirayotgandim. Mana bu meni tashrif qog'ozim. Qo'ng'iroq qilib, albatta boring. O'zim kutib olaman. Xo'p, rahmat. Xo'p. Endi men bora qolay. Biroz ish yuzasidan uchrashuvim bor. Hozir chiqib qolishsa kerak. Yo, rahmat. Meni kutib turishibdi, Nuriya. Boshqa safar kelarman. Xo'p. Sattorjon, yaxshi qolgin, xo'p? Xo'p. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Xo'p. Yaxshi yetib oling. Rahmat. Siz rostdan ham Robiyani yara bolasizmi? Menga turmushga chiqishga rozilik bering. Oy, ammajon, agar Nuriyaxonni kelin qilsangiz juda yaxshi bo'lardi. Qaniydi. Siz juda ham yaxshi insonsiz. Lekin men sizga aytgandim, turmushga chiqmayman deb. Men bu dunyodan yolg'iz o'taman degandim.
Nuriye, men sizni bu dünyada yolg'iz yashashingizga, baxtsiz bo'lishingizga yo'l qo'ymayman. Azobimni sizdan yashira olmasdim. Bilasizmi nimaga? Nimaga? Chunki rahmatli ukam Sattorjon meni turmush o'rtog'im bo'lgan. Nima?